Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Dori, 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 dori. Cho'ntagini qidirsa, dori chiqadi. Sumkasini qidirsa, dori chiqadi. Yotoq xonasidagi tortmani qidirsa ham dori chiqadi. Bu kim bu? Bu qo'rquv vahimaga tushgan insonlar. Hatto qon bosimi ko'tarilgan, hatto tanasida bir kattaroq muammosi bor insonlar ham dorisini unutishi mumkin. Ammo panikki atakaga uchragan insonlarni bir qo'lida dori, bir qo'lida esa toptiz suv bo'ladi. Ya'ni bu dori, bu suv ularni qutqaruvchi moddalar, ularni suyangan moddalar hisoblanadi. Yo'q, yana bitta qutqaruvchi bor. Ular shifoxonadan uzoqqa keta olishmaydi. Xuddiki shifokor oldida bo'lsa, uni chiqarib oladi. Xuddiki shifokor va shifoxona yonida bo'lsa, uni qutqarib qolishadi. Hatto turmush o'rtog'inikidan ota-onasiga kelib yashayotgan, chunki ota-onasining uyini yonida poliklinika bordi. Yoki ota-onasinikiga yillab bormaydigan, chunki o'zini uyini yonida balnitsa bordi. Insonlarni kuzatishimiz mumkin. Va bugungi mavzuyimiz doriga o'rganib qolish qanchalik og'irligi haqida. Bu dorilarni necha yildan beri ichasiz desak, 8 yildan beri, 10 yildan beri ichilayotgan dori bor. Bizning sohamizdagi ba'zi bir kasalliklarda umrbod dori ichish ko'rsatmalari ham mavjud. Ammo nevrozlarda, nevroz degani uni boshi bor, oxiri bor degan. Boshi yo'q, oxiri yo'qmi? Bilinglarki, yana boshqa kasallik, yana boshqa holat ulanib ketayotganligidan dalolat beradi. Nevroz boshi bor, oxiri bor degan. Ammo boshi boru oxiri yo'q bo'layotgan bo'lsa, demak siz nimadir xatoni qilyapsiz. Balkim dori depressiyasiga uchrab, balkim doriga tolerant bo'lib qolib, doriga qaramlik paydo bo'lib qolgan yoki xavotirli depressiya ulanib ketgan ham bo'lishi mumkin. Qayerdan bilamiz biz sizni doriga o'rganib qolishingizni? Qayerdan bilamiz? Bugun biz antidepressantlarga qaramlik haqida gapiramiz. Antidepressantlarga qaramlik insonni asl kasalligini yuzini ham chaplab tashlaydi. Antidepressantlar bilsalaring, serotonin, dopamin, noradrenalin faoliyatini normallashtiradigan dorilar hisoblanadi. Antidepressantlarga qaramlik F55 kodirovkasi bilan tashxis qo'yiladi. Ya'ni doriga qaramlik. Preparatni ko'rsatmasiz qo'llash, preparatni o'z xohishi istagi bilan ko'paytirib olish, preparatni o'z istak xohishi bilan boshqa preparatlar bilan qo'shib ishlatish, nazoratsiz ichish kabilar va o'sha preparatni yozgan mutaxassisni qachon bu preparatni to'xtatishni so'ramasdan ichaverish preparatga qaramlikni olib keladi. Nimalar bo'ladi? Qanaqa nojo'ya ta'sirlari bo'ladi? Barcha antidepressantlar, hatto neyroleptiklarning ham nojo'ya ta'sirini birinchisi libidoni pasayish. Ya'ni dori mana bu yerdagi bo'layotgan narsalarni pasaytirib, xavotirni, qo'rquvni pasaytirib, mana yerda bo'layotgan narsalarni pasaytirib, yuragingizni hovliqishini, titrab ketishni, varaja tutishni, qaltirashni pasaytirib, ichki xotirjamlikni paydo qilib, mana bu yerdagi
betoqatlikni pasaytirib qo'ymaydi, u buyog'ni ham pasaytiradi. Xoh ayol kishi bo'lsin, xoh erkak kishi bo'lsin, uning jinsiy zaifligiga olib keladi. Neroleptiklar va antidepressantlar ta'siri oqibatida ayol kishida hay siklari buzilib ketishi kuzatilishi mumkin. Vazn yig'ilishi, konvulsiyalar, konvulsiyalar degani titrab ketish yoki hushdan ketganga o'xshagan sudurgaga o'xshagan holatlarni bo'lishi, ko'rish muammolari, ya'ni ko'z ko'zdagi tomirlarni eskirishi, umumiy modda almashinuvi pastga tushib ketishi oqibatida ko'rishni xiralashishi, xotirani pastlashishi, serotonin sindromi ham paydo bo'ladi. Serotonin sindromi qo'llarning titrashi, tana haroratining oshishi, oshqozon ichak sistemasida ham o'zgarishlar, diareya, ich qotishi va boshqalar paydo bo'lishi mumkin. Antidepressantlarga qaramlikni bosqichlari bir necha bosqichdan iborat. Bu doriga chidab bo'lmaydigan ehtiyojni paydo bo'lish. Dori vaqti kelaveradi. Voy, men yechim kerak, dori ichadigan vaqtim bo'ldi. Voy, avtobus sekin yuryapti. Voy, tezroq yur. Dorim uyda ichib olishim kerak. Va o'sha doriga qaramlik o'sha insondagi agressivlik, dorini o'ylayverish, dorini vaqtida ichishni boshqa narsalardan ham ustun qo'yish birinchi bosqichida o'sha chidab bo'lmas ishtiyoqni paydo qiladi. Ikkinchi bosqichi dorini shifokor ko'rsatmasiz oshirib olish yoki shifokorga telefon qilganda siz dori ham yozasizmi? Dorilarimni yangilab berasizmi? Degan savol bilan murojaat qilish. Uchinchisi, foydalanish natijasida noqulay jismoniy va ruhiy oqibatlarga duch kelishini doridan ko'rmaslik. Doridan ko'rmaslik kasallikdan ko'rish. Xo'p, tabletkalarni qabul qilishni to'xtatishda muvaffaqiyatsiz urinishlar. O'sha tabletkangizni ichmay qo'ying dedi o'g'li. O'sha tabletkani ichmay qo'ying dedi kelini. Ertasi kuni mana men yomon bo'lib qoldim. Sizlar to'xtat dedilaring. Men o'zimni bilaman-ku. Men bilaman-ku, men bilmasam shu dorini ichharmidim degan tana, dashnom, ayblov, g'urbatlarni paydo bo'lib qolishi. Nizolar paydo bo'lish, ilgari yoqimli bo'lgan ijtimoiy tadbirlarga qiziqish yo'qolishi. Ya'ni to'yga boradi, yana biron narsalardan zavq oladi. Bu inson esa dorini vaqti bilan yashaydi. Ya'ni boshqa narsalardan ko'ra o'sha dori bilan davolanishiga ko'proq fikr ajratayotganligini, ya'ni yaxshi qiziq suhbat bo'lganda ham bo'lib turib, voy, men dorim ichadigan vaqt bo'ldi-ku. Hatto uzoqdan kelgan Koreyadan uchib kelgan o'g'li yoki uzoqdan telefon qilgan qizini to'xtab tursin, men dorim ichib olishim kerak deb to'xtata olishga kuchi yetishi. Xo'p, doza o'tkazib yuborilganda o'shani ichmaslik, ichmay qoldim deb yana qayta ichishga urinish. Ya'ni uni obtashashni o'rniga mana o'tibdi ichasa qilmayapti deyishni o'rniga o'sha dozani ham ichib olishga urinish. Ya'ni o'sha dorini dozasi yo'qligiga xavotir, qo'rquvlar va o'shan joyiga qo'yishim kerak degan istakni paydo bo'lishi. Xo'p, antidepressantlar mana shu simptomlarni olib keladi desangiz yanglishasiz. Har bitta doriga
qaramlik yuqoridagi simptomlarni olib keladi. Bu neuroleptik bo'lsin, bu gipnotik bo'lsin, bu oshqozon dorisi bo'lsin, bu qanaqa dorida bo'lishdan qat'i nazar. O'sha doriniga qaram bo'lish fazalari va uni simptomlari yuqoridagi ko'rinishda keladi. Ayniqsa antidepressantlarni suiiste'mol qilib unga qaramlik yuzaga kelganda mana bu quyidagi nojo'ya ta'sirlar paydo bo'ladi. Hissiy beqarorlik, oshqozon ichak traktini buzilishi, aritmiya, taxikardiya, uyquchanlik, vazn yig'ish, tremor, bosh og'rig'i, bosh aylanishi, ko'rishning buzilishi, jinsiy disfunksiyalar, sidik chiqarishdagi buzilishlar, dozani oshirib yuborish, gallyutsinatsiyalar, o'z joniga qasd qilishni istaklari ham paydo bo'lishi mumkin. Dori ham shunaqa ximiyaviy moddaki, u insonga boshqa ximiyaviy moddalar qatori qaramlik paydo qilishi mumkin. Ximiyaviy qaramlik paydo qilishi mumkin. Hurmatli aziz yurtdoshim, men vahima, qo'rquv, uyqusizlik, aytaylik xavotirlanish, tomoqqa bir narsani tiqilib qolishi kabi shaxs buzilishlari kabi ma'lumotlar podkastlardan o'tib va nihoyat doriga ham yetib keldik. Biz bu loyihamizda o'sha dorini ta'sir mexanizmlari, dorilarni ichish tartiblari, uni to'xtatish tartiblari haqida gapirar ekanmiz. Avvalo o'sha dorilarni xavfli taraflarini ham aytib o'tishni joiz ko'rdik va bugun o'sha dori qaramligi hamda doriga o'rganib qolish mexanizmlarini sizlarga tushuntirib berdim. Doriga o'rganib qolish mexanizmlari bu psixik jarayon, ya'ni insonning ruhiyatidagi qaramlik hisoblanadi va qachondir doriga sensitivlik unga sezuvchanlikni organizmda kamayib ketish, ya'ni dori ta'sir qilmay qolish holatigacha ham borgan bo'lishi mumkin, lekin u inson uni sezmaydi, doktor uni seza olmaydigan holatga borishi mumkin. Va dori depressiyasi haqida ham dorini parkinsonizmi, dorili parkinsonizm hamda serotonin sindromi, o'sha antidepressantlar ichganda tremorlar, o'sha tana haroratini ko'tarilishi kabi serotonin simptomlari haqida gapirdik. Men sizlarni qo'rqitmoqchi emasman. Faqatgina sizning nafaqat ruhiy sog'lomligingiz, balki tana sog'lomligingiz uchun ham qayg'uradigan psixolog, psixoterapevtga, psixiatrga aylangim keldi. Bizga murojaat qiling 95lik 166 26 62 raqamiga va mana shu maqola bor joyini qidiring. psixiatr.uz, doktor zemiso.uz hamda YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. Bu sizning yaqinlaringizga ham, siz bilgan tanish auditoriyalarga ham mana shu ma'lumotlarimiz kirib borishiga sababchi bo'lasiz. Agar hoziroq tugmachani bosib, bizning kanalimizga a'zo bo'lsangiz. Va sizni Instagramda, Facebook ijtimoiy tarmog'ida, Telegram ijtimoiy tarmog'ida kutib qolamiz. Biz sizning ruhiy salomatligingiz uchun xizmatdamiz. Bizga murojaat qiling. 95 166 26 62. Psixiatr Zeminso Ahmedovaman. Psixoterapevt, psixiatr Zeminso Ahmedovaman.